Kızartı borayken yetiyor kızartı uçuları. Şu hidrolik ağımız ötesimi ahırsı kadar kızartı borayınızlar. Ve nihayet çıkalarımız bunu asfalt koyuluştan başladı. Kim ki kızartı etken olsa bunu bugün ben nohe şarit izleme yeri ki. Ama da kudu nazar farşet ikadalar. Yeri ki müracaat kıvahda aka kızlavat tibi. Asfaltı video yapıp çarmağınız. Ne mi oldu? Asfalt koyuletken oldu mu? Koyulmetken oldu mu? Degen müracaatlar. Cüda kub oldu. Komentelerde kapı açığına isem. Asfalt, razbiri neçiga neçiga qo'yilyapti aka ukalarimizga yeniga 6 metr, qalinligi 10 santimetr, 12 santimetr shunday bo'lyapti aka ukalar. Mana kimki kuzatgan bo'lsa, mana ish avjida. Albatta asfalt yetganicha qo'yilar ekan, qolgani nasta yanagilga deyapti aka ukalar, bizlar aytishcha, odam aytishcha. Hop, men birda yorib berken inson mana aka-ukalar, hozir asfalt berdi. Yeniga 6 metr qo'yilyapti. Siz hozir berda 150 metrdan ziyod asfalt qo'yildi. Kimki videomizni kuzatgan bo'lsa. Assalomu alaykum, Qizilobod podpischiklariga akalar, mana 3ta mashinamiz. Kia Carnival, Toyota Sienna, Ford Explorer. Mana shu 3ta mashina qatnaydi chegaraga. Biz xudo xolasa granitsani o'tib keldik. Mana ekta va. Ey assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan YouTube tomoshabinlari, YouTube kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar har doimgidek Qizilobod TV kanalimizda tomosha qilmoqdasizlar. Mana bugun men jigalarimiz Nohe shahri tuzdaman, ya'ni ki jamoati Xudoynazar Xolmat ko'chalaridaman. Kimki kuzatayotgan bo'lsa, mana jigalarimiz kimki yordam qilgan bo'lsa, mana shu asfaltga, mana asfalt ishlari boshlandi aka-ukalar. Ko'p parpichiklarimiz so'radi, mana shu Xudoynazar Xolmatdan barcha dehqonlardan so'radi, asfalt qachon boshlanadi, asfalt qachon boshlanadi degan aka-ukalarimizga, mana jigalarimiz asfalt qo'yilib boshladi. Ya'ni ki 100 metrdan ziyod hozir qo'yildi aka-ukalar. Ya'ni ki 150 metrcha chiqadi. Mana bu yoqda jigalarimiz hojibolarimiz, jigalarimiz mana bizimizdan duo qilib turayotgan. Assalomu alaykum. Hoji bo'y, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Mana akalar, akalar, shukr, Xudoga shukr, rahmat. Mana shu ko'p parpichiklarimiz so'radi, mana shu ko'cha asfalt bo'lami ekan, yo'qmi ekan, yiklanib, mana shu hashar yo'li bilan ish bo'ldi, to'g'risida bu ko'chalar hashar yo'li bilan mana shuncha ish bo'ldi. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Men bir sababchi insonman aka-ukalar, videom boshida aytib o'tdik-ku, oldingi videolarimda ham aytganman, to'liq men yoritib beraman bo'lgan narsani aka-ukalar. Bir sababchi insonman, faqat mana shu xayr asfalt bo'lyapti, nima bo'lyapti, nima yangiliklar bo'lyapti, faqat yangi chiqarib bergan insonman aka-ukalar. Mana jigalarimiz hozir bu yerda 150 metrcha asfalt qo'yilgan-a? Qo'yilgan-a. 150 metrcha asfalt qo'yildi. Yeni jigalarimiz 6 metr qo'yilyapti asfaltning, ya'ni 10 santimetr qalinligi. Ba'zi joylar 12 santimetr ham chiqadi, ba'zi joylar 10 santimetr chiqadi, mana shu 6 metr yeni jigalarimiz sizlarga asfaltga deb xayr ehson qilmasa, hammalaringizga kattadan katta rahmat. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin aka-ukalar. Mana men hozir qaramandaman, dehqon qaramandaman, kimki kuzatayotgan bo'lsa, bir rais bo'yamiz jondaman. Rais bo'y, bir ikki ovoz intervyu bersangiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh aziz bizni tomosha qiladigan va tomosha qilib boradigan shu bloger ukamizni, har bir ko'rsatuvni tomosha qiladigan aziz tomoshabinlar, muxlislar, hamvatanlar. Rayon rahbariyatini tashabbusi bilan, jamoatimizni rahbariyatini tashabbusi bilan rayon qarorlariga ko'ra respublikamizni mustaqilligini 35 yilligiga bag'ishlab qishlog'imizni hashar usulida asfalt qilamiz deb xalqimiz bir yoqadan bosh chiqarib, mana shu asfaltni bundan bir oy oldin biz mana osnovaniyaga gravit to'kdik, sheben to'kdik, buni suv sepib tekisladik. Bugun mana murod maqsadiga yetib turibmiz. Asfaltni bizlarga va'da qilgan podryadniy organizatsiya edi, tashkilot Dushanbe shahridan kelib mana buni bizga asfaltni bugun boshladilar. Ana azizlar, har bir hissa qo'shgan hamvatanimiz, ham qishloqlarimiz shu asfalt bo'lishida yo'limizda tashabbuskorlik qilayotgan rahbariyatlarga, hissalarini qo'shgan hamvatanlarimizga Alloh qilgan xayr ehsonlarini o'zlariga qabul qilsin.
hammalariga rahmat, Alloh rozi bo'lsin bu insonlardan. Sadaqa joriya deyiladi. Buni savobi to oxiratgacha inshaalloh o'tganlari ota-onalarini, bobo-momolari, avlod ajdodlarini haqiga yetib turadi savobi. Bundan buyog'i bolalar yetgani mana 200 mingdan ko'proq pul yig'ishtirilgan. Hozir qanchaga yetib borsa 450 tonaga qarib asfalt bor. Birta odam tarozida o'tiribdi qishlog'imizdan Xomijon degan bir halol yigit. Nima tonnasini solib turibmiz. Qanchaga yetsa qolganiga yanagi yil xudo xolosa xayr saxovat qilaman degan insonlar ham qishloqlarimiz mana shu jamoatda yashayotgan har bir insonimiz xayr sadaqa qilaman degan odamlar bo'lsa o'z hissasini qo'shaversin. Mana blogerlarimizni ochgan kartalariga jamoatimiz tarafidan ochilgan kartalarga pullarni o'tkazsinlar. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Sog'-salomat bo'linglar azizlar. Rahmat hammalaringga qilgan qo'shgan hissalaringga. Sizlarga ham rahmat. Akalar ukalar mana rais bo'yimiz aytishicha bu yil yetganicha asfalt bo'ladi boshqa. Shunday. Endi bu yil yetganicha. Sababi kun sovuq tushib qoladi, bundan buyog'i yog'ingarchilik, boshqa. Bu yilga to'xtaydi endi. Bori shu qancha pul bo'lsa shu 450 tonna asfalt bilan to'xtaydi endi. Qancha yetib borsa ham. Shunday bo'ldi endi. Yaxshi. Mana akalar ukalar hashar yo'li bilan boshlangan ishimizning mana asfol qanchaga yetsa shunchaga asfol bo'ladi ekan. Rais bobomiz aytishgan asfol yana yil qolgani bo'ladi ekan. Ya'ni qanchaga yana yil pul yig'ilsa, bu yog'i davomli davom etadi ekan. Mana akalar ukalar kimki kuzatayotgan bo'lsa, o'tgan videoda ham aytgan edim. Xo'p, mana buxgalter akamizning kartasini qo'yib bo'lam deb. Xo'p, buxgalter akamizga qancha pul tushgan? Hozir o'zidan so'raymiz. Mana shu hashar yo'li bilan masalan karta ham qo'yib berganman. Kimki qayerdan tashlagan? Xo'p, o'sha pul necha pul bo'lgan? Mana shu Botir bobomiz aytib o'tdi. Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Mana hammasi bo'lib, hozir 201 ming pul bo'lgan, shuni o'zi o'tkazdik bularga. Yana ikki o'sha dehadan yig'ilgan pul, to'g'rimi? Shu, ha, hamma dehadan yig'ilgan pul shuncha bo'ldi. Ha, jamoatdagi 230 ming. Buxgalter bobomiz aytishicha, o'sha mana shu Xudoynazar xolma, jamoat Xudoynazar mana shu dehalardan jigalamiz, kim kuzatgan bo'lsa 201 ming somon deyapti. Mana buxgalter bobomiz o'sha yig'ilgan pul, yoki mana shu Qizlobod TV kanalidan tashlangan pullar bilan o'sha bo'lib, mana shu yetganicha asfol bo'lar ekan bu yilning hisobiga. Nima deymiz? Sizlarga kattadan katta rahmat. Kimki yordam qilgan bo'lsa, mana yangiliklarda kuzatib boraymiz. Hay qo'ldan kelganicha mana qo'yilgan asfollarni men sizlarga yoritib beraman.